Didilar qahrli bahodirlar ham. Janglarda jon berar chog'i mardona, behad azoblarga chidab so'ngidam bitta so'z demishlar shivirlab ona. Ulug' bir donishmand olamni sharhlab, nihoyat tanibdi tuqqan ilini. Zabon baxsh etganga ehtirom saqlab, ona deb atabdi ilk bor tilini. Dunyo shoirlari vatan shaniga sifat axtarmishlar qator va qator. Nihoyat kelmişler bitta maniga, ona vatan diye bitmişler aşor. Bisyor bo'lsa agar bol ham beqadir, takror aytilganda rangsizdir kalom. Shu yorug' olamda vatan bittadir, bittadir dunyoda ona degan nom. Abdulla Oripov. Bular-a?